Barchaga assalomu alaykum jigarlar, qalaysizlar? Tuzukmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Zerikib qolmadinglarmi? Forum yana jigarlar efirda. Bugun ham chotki, chotki, chotki zanos qilishga harakat qilamiz jigarlar. Albatta sizlarni poddeshkalar bilan kuchayishimga ham, boshqa bo'lishimga ham sizlar sababsizlar. Shuning uchun like, podpiskani bosish esingizdan chiqmasin jigarlar, iltimos. Xo'p, XBetdamiz jigarlar, $400 depozitimiz bor. Hozircha o'ynab qo'ydim pulni. Jigarlarim uchun chotki kontent qilay deb. Endi o'ynab ham yo'q qo'rardim u pulni, misol. Может yutardim balkim. Shuning uchun video yoqib qo'yishga qaror qildim jigarlar. Jigarlar meni mana shu YouTube kanalida tomosha qilyapsizlar. Bemalol like, podpiskani bosib qo'yish esingizdan chiqib qolmasin. Yangi kanal, rivoj, kanal rivoj uchun like, podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin jigarlar. Pastda Telegram silkam turibdi. Bemalol Telegramga o'tib olinglar. Telegramda har ikki kunda birida qisqa savol javoblar bo'lyapti. Demoqchiki 5 ta 6 ta obunachilarimizni chotga qilib xursand qilyapmiz jigarlar. Bugun nasib bo'lsa shu olayotgan videoimni kommentiga qarab g'oliblarni aniqlayman jigarlar. Yana yangilik, yangilangan versiyada Linebet, Fanspari, Xbet, Wowbet, Win-Win yangi kontora bemalol skachat qilib foydalanishlari mumkin. Yangilangan versiyada iPhone'ga ham, Androidga ham ketilaveradi. Forum 99 promokodda ro'yxatdan o'tish esingizdan chiqmasin jigarlar. Xbetga Forum 77. Bo'lmasa go jigarlar, men boshladim. Nima deyapti? Jigarlar. Kontoralar. Qalay ketyapti o'yinlar? Chotkimi hammasi? Zerikib qolmadinglarmi? Lekin men zerikdim. Bilat oldingi aktivim qani, onasini emsin, qadriga yetmagan ekanman deb o'ylayapman-da bugungi kunga kelib. Video qo'yardim. O'sha kech payt qo'ysam, ertasi kuni ertamangacha 3000, 4000 bo'lib ketadi, 5000, 12000 pizdes edi-da bor-u. Kanal bilat o'chib ketdi, busini amaga kirib. O'shani o'ylab yuribman-da jigarlar men. Yana chiqish mumkin unaqa joyga, faqat sizlarni poddeshkalar bilan jigarlar. Poddeshkani bosib, like, podpiskani bosib, qiziqqan do'stlarga dang-dang jo'natib, shunaqa qiziqarli kontentlar doim qo'yib boriladi. Qiziqqan do'stlarga ham jo'natib qo'yaveringlar jigarlar, bemalol. Anaqasi yo'q. Xo'sh. Xo'sh deganda bitta 5 o'tib ketdi. Bitta 5 ta o'tkazdik. Endi bitta 100 talik urib ko'ramiz. Yaxshi, atlet. Go'zal atlet. O'tami o'tadi jigarlar. Uy, bat. Agar o'xshab qolsa pizdes bo'ladi deyman to'g'ri. 100 taligimiz o'xshadi. Olib chiqdik. Keraklicha summani 2 koeffitsient bo'laveradi. 0.5 0.5 o 5. 5 asal, 5 go'zal. 5 ta orqasiga urgim kelmayapti-da, Xbet men. Qochib-qochib solgim kelyapti. Qochib-qochib oradan chiqib dangdan qoqib qo'yaman hozir. Jigarlar meni endi Telegramda bo'lsa kerak, bilmadim yana-yu. Anvarbek degan bu akalar bor edi, obunachilar qattiqlari 52 52 yana bitta ikkitasi bor edi. Shu akalar ko'rinmay qoldi. Agar mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, bir mashinamiz deb qo'yinglar jigarlar. Telegramda ham aktivlaring ko'rinmayapti. Bir jonli efir yoqib ko'ra. Voy. Jonli efir yoqib ko'raman shekilli, bir ha. Kanalga. Nima deysizlar, jigarlar? Harakat qilib ko'raymi? Endi bu aktiv bilan bo'larmikin degan savol. Uy qiynayapti-da meni jigarlar, shu desanglar. Qani? Qani bitta. Bittagina. Go. Cho'tkisidan bitta ot. Qizigan joyiga. Yaxshi. Asalim. Qizil o'ynaydimi? Cho'tki o'ynaydi. 5 o'ynaydi o'ynaganda. Voy pushti. Pushti jalab. Ushti, pushti, tushdi. Voy oy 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 oy. Bu mo'tadil. Bu mo'tadil jigarlar. Bu o'ta mo'tadil. Mo'tatib yuboraman, ishoninglar. Mo't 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 deb yuboradi. Bu yaxshi vaziyat. Bu yaxshi. Ko'pchilik kristal o'ynaverasiz der edi. Kristal kuchli o'yinligini ko'pchiligi bilmaydi-da jigarlar. Ishoninglar. Qattiq o'yin bu. O, tushdiyam. Mashina orqasiga urgim keluvdi, lekin endi uraman nahoy. Yuztalik urib ko'raylikchi. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bor. Havorang ham. Mishiqlarcha o'ynaydi ekan, u mishiqlarcha. Bitta sariq tushib beradimi yonidan? Oy. Ho, bolalar. Biz pulni 2x dan oshiqroq qilamiz. Mo'tatib yuboraman, mo'tatib. Qani? Arslonim. Go, bitta. Bitta по-братски jigarim. Qani? Qani? Ey bolalar. Bormi og'riq? Bormi og'riq? Hey! Hech qanaqa strategiya yo'q jigarlar. Shunchaki omad kelyapti, naxoy. Sxema, strategiya deydi ko'pchilik, naxoy bila. Tashag'imni yo'radi kim aytsa ham. Qizil qaranglar o'ynashini qarab turinglar. Dip ana. Kecha kuni YouTube'da Reels ko'rayotgandim. Atak bitta brat chiqdi. Nomi esimda qolmadi. Nomi kimligini bilmayman lekin. Xotiram chatari. Короче, o'ynayapti o'yin. Olma o'ynayapti. Palondaqa, pismadondaqa. Mana keyin mana tushadi, bitta telefonni ko'rib turib, nari telefonga o'tib ezyapti, prям tushyapti-da, tars tars etib. Voy jalab dedim. Xuyet что ли deyapman-da bag'da turib. Ha buyuni ami, agar ana pul yutsang, qo'tag'imga video chiqaryapsanmi? Abani MG Sky desang. Qo'tag'imga video chiqaryapsanmi desang. Ha bittasini ko'ribman. 500 million pul turibdi shotida. 500 million a jigarlar. 500 million o'ta katta pul. O'ta darajadan-da katta pul. Bitta odamni umuman hayotini noldan boshqacha qilib yuborishga yetadigan pul 500 million. Abani MGSga bilat o'ta ko'payib, pizdец нахуй. O'ta ko'payib ketibdi. Endi bor, o'zi uchun o'ynaydi, o'ynab, просто kontent qilib yuradiganlar bor. Ну так unaqalar ham topiladi. Lekin unaqa mashkalar pizdец нахуй. Kanal o'chgandan keyin jigarlar ishini o'ynashdan mashkalar yozmay qo'ydi menga. Bir balo kalab qilaylik, bir balo qilaylik deb o'ta ko'pchilik yozardi. Qani? Voy jonim meni. Bitta yana guppak. Ketdi. Ketdi tiniqlikni. Qizil bitta asalim. Hey. Kichkina summaga o'tdi-yu pulimiz. Kalab qilaylik, bir balo qilaylik. Zaybal qilardi boru. Voy. Go. Bitta paparazzi jigarim. Bitta 5 yoki 8 yoki 10. Mo'tatib yuboraylik bitta. Qani? 1.6 xavflisan. Go. Shunaqa gaplar jigarlar, ey. Hammani o'zini oyog'idan osadi. Bitta otmading-a, otmading-a ita. Sekin siyqanardim-a. Ot endi yaxshi, billat. Zo'r borsan. Bor, billat. Arslonim. Buni stress skrinshot qilamiz. Kanal uchun-da. Bolalarga qiziqtirib, qiziqtirib deyman-a. Interesga. Bitta orqasi urib ko'raman. Bo'pti, yana turaman. O'zim buni qayta bo'lyapti, onangizga bo'lib qo'ydi. Voy naxoy, блядь! Блядь! Сука! Сука! Voy jalab, пиздец нахуй. Jigarlar, qaltirab ketdim borib. Oh, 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 nima deyapti bu? Endi ko'chani qismasa bu bo'lmaydi. Voy jalab, пиздец. Kari. Qaydan bildim ha? Voy блядь. Voy jalab. Nima gap o'zinglarda, qaro ko'zinglarda jigarlar. Haqiqatga yaqinroq yuraverish kerak lekin bu dunyoda. Shunaqa deb bilaman. Haqiqat. Haqiqat yo'q bo'lib ketdi shekilli O'zbekistonda. O'ta kamnamo uchraydigan narsa bo'lib qoldi. O'ta kamyob. Jonim. O'n beshgacha risk qilib ko'raman lekin jigarlar, 15 milliongacha. Hozir narsa qilaman, qarab turinglar. 100 ming urib ko'raman. 5 to'rtta. Shu 1.7 aralashdi-da. Shu 1.7 tushsa boru haligi nima o'yinda 31 zot chiqqandek bo'ladi. Ko'nglimga shunaqa taskinlik keladi meni qandaydir. Karta o'yinda. Endi risk bog'i jigarlar. Voy asalim. Lekin 5 ta bosib oldim-da, 5 ta bosdim-da. Orqasi ber endi. Kelar chog'ing kep qolding aslonim, bos. Jinnicha o'yin bo'ladi jigarlar, jinnicha. Lekin 15 milliondan ag'i xavfliga aylanib ketadi boru. 17 ham yaxshimi dekin deb o'ylab qolaman-da, ammo havorang to'lib. Voy bilat. O'xsha, o'xsha, faqat o'xsha. Urib chiqib ketmasak bo'lmaydi. Yorib. 5 5 5 tushibdi. Bitta po-bratski. Ya ha, opangni sizga shuna bo'lishini bilgandim men, bu to'tag'ida. To'tag'ida bilganman-da men. Sezaman-ku. Voy jalab. Lekin 17 o'ta asal pulutda. O'ta simpatичный krasotka o'zimni bo'lar edi. Bo'ldi, am bo'ldi jigarlar, am bo'ldi. Hamma yo'q. Nima bo'lsa bo'ladi, soxta mantyor o'ladi. Risk onasini skey bag'i. O'xsha faqat. Iltimos. Iltimos. Iltimos.